shuni bilingki siz ham avliyo bo'lishingiz mumkin qanday qilib deysizmi bismillahi rohmanir rohiym alloh taologa hamdu sanolar payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamga salovat va salomlar bo'lsin aziz otaxonlar aka ukalar muhtaram onaxonlar opa singillar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh imom buxoriy rahimaulloh o'zlarining sahihlarida keltirgan abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar olloh taolo dedi shu Şu o'rinda shuni ham eslatib o'tish foydadan holi bo'lmas olloh taolo dedi deb hadisda kelgan bo'lsa bunga hadis qudusiy deyiladi bu bugungi so'zlamoqchi bo'lgan hadis qudusiyda olloh taolo aytadi kim mening birgina do'stimga bo'lsin dushmanlik qilsa men unga qarshi urush ochaman bandam menga farz ibodatlarni ado qilish bilan yaqinlashgani kabi boshqa biron narsa bilan yaqinlasha olmaydi bandam menga nafl ibodatlar qilish bilan yaqinlashaveradi hatto men uni yaxshi ko'rib qolaman agar men uni yaxshi ko'rsam uning eshitadigan qulog'i ko'radigan ko'zi ushlaydigan qo'li va yuradigan oyog'i bo'laman men ila eshitadi ko'radi ushlaydi va yuradi agar mendan so'rasa albatta tilagini beraman agar mendan panoh so'rasa albatta panohimga olaman imom buxoriy rivoyati qani aytingchi qaysi birimiz mana shu banda o'rnida bo'lishni istamaymiz kim shu hadisda ko'zda tutilgan shaxs bo'lishni orzu qilmaydi o'ylab ko'ring alloh taolo kim mening birgina do'stimga bo'lsin dushmanlik qilsa deb sizni ismingizni aytsa ham erkak bo'lsin ayol bo'lsin falonchi bandam deb nomingizni zikr qilsa kim mening do'stimga dushmanlik qilsa men unga qarshi urush ochaman sizni yoningizni olsa dushmaningizga tahdid qilsa kim shu banda bo'lishni orzu qilmaydi balki har bir musulmonning eng katta orzusi eng oliy maqsadi ham shu aslida olloh bilan o'rtasidagi muomala shunday yuqori martabaga shu darajaga chiqishi har bir musulmonning maqsadi g'oyasidir ya'ni olloh suygan bandalari qatori ollohning avliyo do'sti bo'lish emasmi kim mening do'stimga dushmanlik qilsa men unga qarshi urush ochaman deb sizga qarshilik qilgan adovat dushmanlik qilgan kimsaga qarshi urush e'lon qilsa ya bundan ortiq ulug'lik sharaf qadr qimmat bormi shundan keyin sizga kim ham yomonlik qila olardi kim ham zarar yetkaza ki oladi kimdan ham qo'rqasiz sizga ozor berishni istaganlarga qarshi olloh urush ochsa urush e'lon qilsa musulmonlarga qarshi birgina bo'lsin musulmonga qarshilik qilayotgan odam shuni bilsinki u olloh unga qarshi urush ochgan bo'ladi bu degani hozir oyi ertaga yo tormor bo'lib ketdi degan gap bu emas bu olloh taolo lahum deb muhlat berib qo'yadi muhlat berib qo'yadi ko'zini ochishga imkon ham beradi tavba qilib ko'zini ochib qolsa hop hop lekin shu ahvolada davom etsa olloh urush ochgan odam yutqizmay qolmaydi albatta bu dunyoda ko'rinishidan bir til haligi yaxshi yurgan bo'lishi mumkin odamlarni ko'zida yaltir yultir yurgan bo'lishi mumkin mansabda yoki mol dunyosi ko'p bo'lib bulu yurgan bo'lishi mumkin lekin shu dunyoni o'zida ham oilasini ichida rohatda bo'lmaydi oilasini ichida butun oilasiga bu uyga kirsa do'zax bo'ladi xotini shallaqi xotini itoat qilmagan bir tinga olmagan qizi fohisha bo'lib ketgan o'g'li har xil narsalar iste'mol qilib nashavan yoki haligi narkoman bo'lib ketgan oilasi do'zax ko'cha yani handon uy zindon deganda uy zindon shuning uchun uyiga kirgisi kelmaydi xonasida shu kabinetida kunlarni o'tkazadi bu urush ochganni bir ko'rinishlaridan emasmi bu odamlar uni tashqaridan yalti yurirga ishonib yuradi yo'q bu u nihoyatda bechora baxtsiz odam bu mansab martaba pul bilan sotib olib bo'lmaydigan narsalar bor mansab ham yordam bermaydigan mol dunyo ham yordam bo'lmaydigan bermaydigan narsalar bor bu baxt bu xotirjamlik bir oddiy musulmon oddiy kambag'al hech nimasi yo'q mansabi ham puli ham yo'q oddiy bir oddiy bir kambag'al odamni oiladagi hurmati oiladagi xotirjamligi ayoli bilan farzandlari bilan tinch sotuv xotirjam hayot kechirishi bo'ladi yo'q bo'ladi olloh urush ochganligini ko'rinishidan biri bu uyiga kirolmaydi uyiga kirsa shu hammasi taliydi oilasi shuning uchun xonasida o'tirib ulardan qutuladi bu dunyoda bu xonasiga qochib qutulishi mumkin agar shu ahvolda o'lib ketsa hammasi bular ertaga qiyomatda ham qutilmaydi bolalari yoqasidan oladi nega bizaga ta'lim bermagansiz to'g'ri institutga kirgan kiritgan bo'lishi mumkin oliy ma'lumotli qilgan bo'lishi mumkin ba'zi birlari kandidat doktorlik professor akademik bo'lishi ham mumkin lekin qur'onni o'qishni bilmaydi dinni bilmaydi o'zini yaratgan olloh kimligini bilmaydi shu bilan dunyoda o'tsa ertaga bu odamlar ota onasini yoqasidan oladi bu nega bizlarga ollohni tanitmadingiz dinni tanitmadingiz payg'ambarni tanitmadingiz deb hali yoqasidan oladi bular shunaqa darajaga borishdan oldin ko'zni ochish kerak endi ollohdan qo'rqib ollohga qarshi chiqishi islomga qarshi chiqishi musulmonlarga qarshilik qilishda tiyilishi kerak bo'lmasa olloh urush e'lon qilgan odamlar qatoriga tushib qoladi kimga olloh urush qilgan e'lon qilgan bo'lsa kimga qarshi olloh urush ochgan bo'lsa u albatta tormor bo'ladi alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qanday himoya qilganini bir eslaylik g'avraz ibn xoris ismli kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'ldirish maqsadida payt poylab izlariga tushadi u zot safarda ekanlar charchaganlari bois bir oz uxlab kuchga to'lish uchun yonboshlaydilar sahobalar ham tarqashib soya soya joylarda dam olishga ketishadi shundan foydalanib tepalariga kelib qilichini qo'liga oladi haligi dushman payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'zlarini ochib qarasalar tepalarida dushman qilichini yalang'ochlab endi seni mendan kim qutqaradi deb turibdi ana shu yerda rasululloh sollallohu alayhi vassallam allohga bo'lgan iymon ishonchlariga bir qaraylik rasululloh sollallohu alayhi vasallam xotirjam komil ishonch va iymon bilan olloh dedilar bu so'zni eshitgan dushman qo'li qaltirab qo'lidan qilichi tushib ketadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilichni olib endi seni mendan kim qutqaradi deydilar shunda haligi kishi yaxshilik qiling marhamat ko'rsating deb yalinishga tushadi biz ham erkaku ayollar yigit qizlar har birimiz shu e'tiqodga shu holatga chiqa olsak ya'ni alloh taolo biz bilan birga ekanini bizga yordam berishi himoya qilishi saqlashi va qo'llab quvvatlashini his qilib komil ishonch bilan yashasak hayotimiz qanday ham go'zal saodatli hayot bo'lardi bu suhbatimizda olloh nasib etsa shu haqida so'z yuritamiz ya'ni nima qilsak biz ham allohga yaqin bo'lamiz qanday yashasak nima amallar qilsak ollohga do'st bo'lamiz avliyolar qatorida turamiz ana shular haqida so'zui so'z yuritamiz bu qiyin ish emas bu bu qiyin emas bu yetib yetib bo'lmaydigan darajadagi bir ish ham ish emas bu yetib bo'lmas g'oya ham emas balki erishsa bo'ladigan o'zini fido qilishga arziydigan ish robbimiz olloh taolo bizni mana shu martabaga erishishga olloh suygan avliyo bandalar qatorida bo'lishga chorlagan ollohning do'stlari ollohga yaqin bandalar ikki xil bo'ladi ikki xil darajada bo'ladi allohni do'stlari ollohga yaqin bandalar ikki xil martabada peshqadamlar va o'ng tomon egalari peshqadamlar dunyoda yaxshi ishlarda boshqalardan o'zganlar oxiratda yuqori darajalarda boshqalardan o'zib ketadilar o'shalar ollohga eng yaqin bandalardir o'ng tomon egalari hayoti dunyodan iymon e'tiqod bilan o'tganlari sababli qiyomat kunida nomayi amollari o'ng tomonlaridan berilib jannat ne'matlariga sazovor bo'lgan saodatmand kishilardir ar rohmon va voqea suralarida bularni batafsil bayoni kelgan alloh taolo aytadi ey bandalar sizlar uch guruhga bo'linganingizda o'ng tomon egalari oliy martaba egalaridir ularning darajasi naqadar ulug' chap tomon egalari tuban daraja egalaridir ularning ahvoli naqadar yomon dunyoda yaxshi ishlarda boshqalardan o'zganlar oxiratda yuqori darajalarda boshqalardan o'zib ketadilar o'shalar ollohga eng yaqin bandalardir deydi alloh taolo voqea surasining yettinchi o'n ikkinchi oyatlarida surani oxirida alloh taolo bu uch guruhni oqibatini bayon qildi peshqadamlar uchun nimalar hozirlangan o'ng tomon egalarini nimalar kutmoqda va olloh saqlasin chap tomon egalarining holi nima bo'ladi olloh taolo deydi dunyodan o'tayotgan odam ollohga yaqin bo'lgan va yaxshi amallarda boshqalardan o'zib ketgan kishilardan bo'lsa u uchun vafot etayotganida keng rahmat xursandlik va xushnudlik oxiratda esa ne'matlarga to'la jannat bo'ladi dunyodan o'tayotgan odam o'ng tomon egalaridan bo'lsa unga o'ng un tomon egalaridan bo'lganing uchun senga salomatlik va omonlik bo'lsin deyiladi voqea surasi sakson sakkiz to'qson birinchi oyatlar ammo o'layotgan banda qayta tirilishni inkor qilgan va hidoyatdan adashgan kimsalardan bo'lsa u uchun jahannamning o'ta qaynoq suvidan ziyofat bordir u, u do'zax o'tida yonadi va uning qattiq azobini tortadi deydi alloh taolo voqea surasining to'qson ikkinchi to'qson to'rtinchi oyatlarida bu chap tomon egalarining oxiri oqibatidir olloh saqlasin olloh nasib qilsa so'zimizni davomi bor